O'zbekistonda koronavirusga chalinish bo'yicha rekord qayta yangilandi. O'zbekistonda qariyb 400 nafar fuqaroda koronavirus bilan kasallanish holati qayd etildi. Bir nafar bemor vafot etdi. Bu haqda O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. 2021 yil 23 aprel holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 399 kishiga ortib, 88679 nafarni tashkil etmoqda. Yangi kasallanish holatlarining 5 nafari Qoraqalpog'iston Respublikasida, 4 nafari Andijon viloyatida, 2 nafari Buxoro viloyatida, 9 nafari Jizzax viloyatida, 3 nafari Navoiy viloyatida, 6 nafari Namangan viloyatida, 54 nafari Samarqand viloyatida, 8 nafari Surxondaryo viloyatida, 5 nafari Sirdaryo viloyatida, 1 nafari Farg'ona viloyatida, 2 nafari Xorazm viloyatida, 83 nafari Toshkent viloyatida, 217 nafari Toshkent shahrida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Prezident Hasan Normurodovning vafoti munosabati bilan ta'ziya bildirdi. Avvalroq O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining a'zosi, Nuroniy jamg'armasining Samarqand viloyati bo'limi raisi, O'zbekiston qahramoni Hasan Norbekovich Normurodov hayotdan ko'z yumgani haqida xabar berilgan edi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev uning vafoti munosabati bilan ta'ziya yo'lladi. O'zbekiston xalqi og'ir judolikka uchradi. 2003 yildan hozirgi vaqtga qadar Nuroniy jamg'armasi Samarqand viloyati bo'limi raisi vazifasida fidokorona mehnat qildi. Hasan Norbekovich Normurodov 60 yildan ziyod mehnat faoliyati davomida o'zining ulkan rahbarlik salohiyati, boy bilim va tajribasi barchaga ibrat bo'ladigan ma'naviy fazilatlari bilan jonajon vatanimizga cheksiz muhabbati va sadoqati bilan haqli ravishda ko'p millatli xalqimizning qalbidan chuqur joy olgan ulug' inson edi. Uning bevosita rahbarligida Samarqand viloyatining turli hududlari iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirish va obodonlashtirish, aholining turmush darajasini yaxshilash, ta'lim-tarbiya tizimining samaradorligini oshirish bo'yicha ulkan ishlar amalga oshirildi. Hasan Norbekovich Normurodov haqiqiy xalq oqsoqoli sifatida hamisha el-yurtning dardu tashvishlari bilan yashadi. Ayniqsa keksa avlod vakillari, xotin-qizlarimizning huquq va manfaatlarini himoya qilish, ular uchun munosib sharoit yaratish, aziz yoshlarimizni milliy va umuminsoniy qadriyatlar ruhida tarbiyalash, ularning kelajagini ta'minlash yo'lida chinakam fidoilik ko'rsatib, sidqidildan xizmat qildi. U O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining a'zosi sifatida mustaqilligimizni mustahkamlash, mamlakatimizda parlamentarizm tizimini rivojlantirish, ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyotimiz uchun zarur bo'lgan muhim qonunlarni ishlab chiqish va amalga oshirishga katta hissa qo'shdi. Hasan Norbekovich Normurodovning davlatimiz va xalqimiz oldidagi ulkan xizmatlari munosib taqdirlandi. U do'st mehnat shuhrati, el-yurt hurmati ordenlari, O'zbekiston qahramoni degan yuksak unvon bilan mukofotlangan edi. Xalqimizning ulug' farzandi, atoqli davlat va jamoat arbobi, samimiy va fidoi inson Hasan Norbekovich Normurodovning yorqin xotirasi qalblarimizda hamisha saqlanib qoladi, deyiladi ta'ziya xabarida.